Tushmang mashinadan. Manga aytyapsanmi? Telefoningizni ko'rgani keldim. Tushing, gaplashaylik. A, sanmiding o'sha? Ukam chichib qo'ygandim-de, ko'tim bo'qiydi. A, telefoningizni gaplashgani keldim. Tushing. Voy, mayli, qo'ymading. Ay. Gapir, ukam. Идеальный telefoningiz, ko'rsak bo'ladimi? A, telefonim идеальный, да, lekin ko'p narsani ko'rib yuborganda. Qani, ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi. Kodi nechi buni? 69 69. 70 75 emasmi? Yo'q, man somsaman-ku. Telefoningiz yonmayapti-ku. A, зарядка si tugab qoluvdi, ukam. Qancha deyapsiz buni? Ha, yaxshi ekan. 2000 ber. 2000 mendan ko'p pul topyapsiz-u. 1,5 beraman. Eplagan ishlayapti-da, ukam. Mani ham bilasanmi, qanchalik jag'im og'riydi. 1,5 beraman. 1,5 kam emasmi? E, yaxshi, 17 chiqib ketdi-yu. Naqd berasanmi, ukam? Ha, naqd. Oh, 17 nechi pul bo'lyapti? O'zi 1200, 1300 ga olib kelyapmiz. 4000 sotyapmiz. 4000? Insofimiz yo'q-u. Aa, yana jag'im chiqadi ekanda, блин, yaqinda o'zi gemorroyimni davolovdim, shu 16 olaman deb. Mayli, mehnatni qilamiz. Ayron hidi kelyaptimi, ukam? Mani qo'ltig'im sasivyapti ekan. Mayli, ola qol. Mana коробка larni bering. Qani, коробка lar o'zinikimi? Yo'q, qo'shnimni коробка sini olib chiqdim. Конечно, o'zimniki, ukam, xaribmisan? Naqd sanab berasanmi? Na, hozir mashinada, mashinada olib beraman. Ukam, Instagramga qo'yasan videoni? На. Yaxshi ko'rinyaptimi? На. 17 chiqqanda mehnat qilishim kerak. Pastdan ham bitta olgin, как раз трусы kiymagandimda. Rahmat, ukam. Joylab yuborarsan. Bo'ldi, hozir pulingizni beraman.